Sevgan qizim bilan deyarli gaplashmaymiz. Qachon telefon qilsam, "Charchadim, uxlayman", deydi, lekin yarim tungacha onlayn. Tabriklayman, siz лох siz. Nimaga? Chunki 90% qizlar o'g'il bolaga qaraganda ko'proq xohlaydi sevgan insoni bilan gaplashishni. Uni telefonida sizni raqamingiz dugonasini ismi bilan сохранить qilingan bo'ladi va u bechora sizni bo'shashingizni umid bilan kutib o'tiradida. Oldida odam bo'lsa, eng kamida SMS yozishadi. Telefonda gaplashganingizda siz "Bo'ldi, uxlayman" desangiz, u "Yana ozgina gaplashaylik" deydi. Shunda ham qo'ymasangiz, "Bo'pti, uxlang, lekin telefonni o'chirmang" deydi. Chunki u uchun sizni uxlashingizni his qilish ham zavq beradida. Lekin nimagadir biz yigitlar bunday qizlardan juda ham tez zerikamiz va osongina voz kechamiz. Chunki hayotda bitta oltin qoidasi borda: kim kuchliroq sevsa, o'sha ko'proq azob chekadi. Sevgan qizim bilan